Assalomu alaykum barchaga do'stlar, barchangizni bugungi hayit ayyom bilan tabriklagan holda videomizni boshlaymiz do'stlar. Do'stlar, bugun bilasizmi? O'zbekistonlik futbol muxlislari uchun juda ham muhim kun, chunki bugun Manchester City hamda Abduqodir Husanov Angliya Kubogining chorak finali doirasida Dortmund mehmoni bo'ladi. Mana shu jamoa bugun Manchester Cityni qabul qiladi va ular yarim final yo'llanmasi uchun kurash olib borishadi. Uchrashuv O'zbekiston vaqti bilan 20:30 da Moskva hamda Sankt-Peterburg vaqtlari bilan esa 18:30 da boshlanadi. Angliya Kubogining turnir jadvali esa hozircha mana shunday ko'rinishda, o'zingiz ko'rib turibsiz. Chorak final 8 ta jamoa qolgan. Bugungi o'yinlardan so'ng bor yo'g'i 4 ta jamoa qoladi. Abduqodir Husanovning jamoasi g'alaba qozonadigan bo'lsa, ya'ni Dortmundni ustidan g'alaba qozonadigan bo'lsa, yarim finalga yo'l oladi do'stlar. O'yin haqida ma'lumot berib o'taman. Bor yo'g'i bitta o'yin bo'ladi, ya'ni bugungi uchrashuvda g'olib nomi aniqlandi. Agar bugun Manchester City g'alaba qozonadigan bo'lsa, yarim finalga yo'l oladi. Yarim finalda ham yana g'alaba qozonadigan finalda yo'l oladi. Va do'stlar, ko'rib turibsiz, 3 qadam. Bugun birinchi qadam, yarim finalda ikkinchi qadam, finalda esa 3-qadam tashlansa, Abduqodir Husanov O'zbekiston tarixidagi Angliya Kubogini yutgan birinchi futbolchiga aylanadi. Nasib qilsa, undan keyin ham futbolchilar g'alaba qozonadi deb o'ylayman. Bitta ma'lumotni aytib o'taman do'stlar. Bilasizlar, Manchester City jamoasi hamma musobaqadan chiqib ketgan deyarli. Chempionlar Ligasidan chiqib ketdi. Angliya Premier Ligasida birinchi o'rinni olish imkonsiz va bugun ular o'zlarining yutish imkoniyatiga ega bo'lgan yagona sovrinlari uchun muhim uchrashuvda maydonga tushadi. Yana bir bor eslatib o'taman. O'zbekiston vaqti bilan uchrashuv 20:30 da, Moskva Sankt-Peterburg vaqti bilan esa 18:30 da boshlanadi. Yana bir tabiiy savol paydo bo'ladi. Xo'sh, uchrashuvni qayerdan tomosha qilamiz? Bu Angliya Kubogi musobaqasini O'zbekiston telekanallarida tomosha qilishingiz mumkin. Sport TV, Futbol TV yoki bo'lmasam Zo'r TV orqali mana shu uchrashuvni tomosha qilishingiz mumkin. Agar siz O'zbekistonda bo'lmasangiz yoki televizoringizda ko'rish imkon bo'lmasa, ya'ni ko'chada bo'lsangiz yoki yo'lda bo'lsangiz, marhamat, Futbol vaqtining Telegram kanali orqali, ya'ni bizning Telegram kanalimiz orqali uchrashuvni bemalol xohlagan joyingizda tomosha qilsangiz bo'ladi. Biz Telegram kanalimiz manzilini men mana shu videoning kommentariyasida qoldiraman. Jonli efir manzili degan yozuv bo'ladi. Shu yozuvning pastida ko'k yozuv bo'ladi. Ko'k yozuvning ustiga bosib, kirib jonli efirni tomosha qilsangiz bo'ladi. Biz mana shu uchrashuv nasib qilsa, sof o'zbek tilida jonli efirda namoyish qilamiz do'stlar. 20:30 da barcha ishlarni chetga surib, Abduqodir Husanov va Manchester Cityga muxlislik qilamiz. Do'stlar, bitta savol bilan yuzlanmoqchiman. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Bugungi uchrashuvda qanday hisoblarni siz kutyapsiz? Qanday hisobda Cityning g'alabasini yoki Cityning balkim siz g'alabasini kutayotgandirsiz, faqatgina endi kimdir mag'lubiyatini ham kutayotgan bo'lishi mumkin. Nima kutyapsiz? Mana shu haqida bemalol kommentariyada yozib qoldiring do'stlar. Va yana qanday mavzularda video qilishimizni xohlaysiz, bu haqida ham kommentariyalarga yozib qo'ying. Ha, do'stlar, yana bitta muhim ma'lumot. Ko'rib turibsiz, obunachilarimiz soni 330 mingdan o'tibdi. Biz niyat qildik, futbol vaqti ijodkorlari niyat qildikki, mana shu 2025-yilda obunachilarimiz sonini 500 mingta qilmoqchimiz. Biz har yili 100 mingtaga o'tardik, lekin bu yil ko'proqqa o'smoqchimiz. Agar do'stim, men qilayotgan kontentlar sizga yoqayotgan bo'lsa, shunday 1 soniya vaqtingizni ayamasdan videomizga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'ying. Bilasizlar, men obuna so'ramayman, like ham so'ramayman, lekin bir qo'llab-quvvatlasanglar juda ham xursand bo'lamiz do'stlar. Futbol vaqtida qoling va obuna bo'lishni unutmang va siz futbol haqidagi eng yaxshi kanaldasiz. Xayr, salomat bo'ling.